bu demek ancha oddiy bo'lgan topshirig'imiz edi. Bu narsani hosil qilish deb ko'rib o'tamiz. Keyin mana masalan bitta narsani aytib o'tishim kerak. Qilayotgan payt radni ishlayapti hammamizda. Ishlayapti. Masalan, mana button ham kichkina, mana yozuv ham kichkina. Keyin label degan narsa bor. Label degan bizga biz masalan yozib qo'yishimiz mumkin koordinatasini kerak. Hammasi mana kichkina bo'lyap. Bular har bittasini alohida ushlab turib, font degan joyiga kirib, kattalashtirgandan ko'ra formani tanlaylarda, formani font degan joyiga kirib turib, formani общий fontni masalan, o'sha polujirni masalan 14 deb qo'ysa, bu narsa hammasiga ta'sir qilaveradi. Bittama-bitta qilib yotmasdan, общий hammasini birdaniga katta qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bu ma'lumotni mana dastur ichiga tushirsak, to'g'ri halisini hech bajarmaydi. Biz yozgan demak sonimizni demak ishlatish imkoniyatini amalga oshirish kerak. Bu yerda biz bajaradigan element int tipida bitta p nomli o'zgaruvchini e'lon qilyapmiz. Bu p nomli o'zgaruvchi edit 1 ni str'dan demak intga o'tkazganimizga teng hamda button 1 ning left nomli qiymati, ya'ni chap tarafdan surilishi p ga teng bo'lsin degan ma'noda demak buyruqni berib qo'yapti. Natijada biz masalan 20 bersak button bu yerda, 200 bersak bu yerda demak joylashishi mumkin bo'lyapti. E'tibor berasizlar, demak mana shu xususiyatlar. Left bor, bundan tashqari top shunga o'xshagan demak xususiyatlar bor. Masalan biz quyidagicha dastur qilyapmiz. Oddiy mana shu koordinata degan so'zni boshqarish uchun quyidagicha deylik kichkinagina detallarni hosil qilyapmiz. Ya'ni birinchi buttonimiz masalan captioni orqaga bo'lsin, keyingi buttonimiz o'z navbatida oldi tarafga bo'lsin. Demak mana bizda label komponentasi turibdi. Demak bizda g'oya labelni bosganda bu koordinata bu tarafga chilish kerak, buni bossak o'ng tarafga qarab siljish kerak. O'ng tarafga bosilganda biz nima kod yozamiz? Label 1 ni left nomli xususiyati teng bo'ladi. O'zi oldin nechiga teng bo'lsa, shunga masalan 20 ni qo'shish kerak. Tekshirib ko'ramiz. This error, haliga 1 la yo'qolib ketdi-yu. Turibdi mana. Demak, dastur bosadigan bo'lsak-mi? Har bitta bosganimizda o'zini left qiymatiga 20 ni qo'shib ketyapti. Yo'q, umumiy chegara. Unga biz shart yozishimiz kerak. Chap tarafni bosganiga yana xuddi shu kodda label 1 ning caption xususiyati teng bo'ladi. Shundan masalan 20 ni ayrilganligi. Buni endi shartlar bilan yozib ketiladi, masalan, surish, netish degan holatda. Caption qo'yib qana. Nima edi? Label 1 ni. Left, ya'ni chap tarafdan surilish pozitsiyasi degan ma'noda. Bosib bu vaqa. O, men tepa bas qilish uchun nima kod yozishim kerak? Top bottom. Ya'ni tepaga, demak, top minus 10 yoki 20, pastga top plus 10 yoki 20 qilib, obyektlarni, demak, mana shunga o'xshatib, harakatini boshqarish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Va bu narsa yaratilayotgan dasturiy ta'minotda biz demak foydalanayotgan paytimizda juda ham kerak bo'ladigan asosiy detallardan biri hisoblanadi. Shunga qarab turib, demak, dasturni ishlatib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi nima bor? Biz hali endi shartga o'tganimiz yo'q. Keyin shartlar degan, sizlar aytayotgandek narsa, mana uni deylik left nomli xususiyati umuman deylik shu formani bizda width degan xususiyati bor. Eni 639 shundan oshib ketmasin degan shartlarni yozib, o'tgan paytda qaytar, bunaqa qil degan holatlarni, vazifalarni keyin yana to'ldirib borsak bo'ladi.
Yani C++ builder'da en asos işte nasıl belge bacarı. Şu belgeni zor, katta, kaçan işler çıktı böyle olsak, bu narsa özü demek obyekt onu hususiyetleri ki doğrudan doğru müracaat kılıç vazifesini bacarı veriş faaliyeti hesaplanadı. Bundan tashqari yaratılırken dasturumuzda biz bugün umuman loyihani özü boyunca gaplashyapmiz. Loyihani mana şu option kısmına kiriladigan bo'lsa, şu option kısmını en oxirida application ishda appearance deb nomlangan degan qismi bor. Shu joyda embeddedroni o'zini stillarini beradi. Siz masalan mana bu karbon degan stil deb preview qilib ko'rishingiz mumkin. Sayt men programni shunaqa tipda chiqardi. Yoki o'zga masalan glossy turibdi. Qaysi biri ma'qul bo'lsa, masalan glossy. Defaultga masalan glossy deb qo'yib berib turib dasturdagi qism, dasturda mana dizayn qismida hech qanaqa o'zgarish yo'q, lekin dasturni ichiga tushirganimda dasturim boshqacha stilda ishlaydi. Knopkalari ham, mana bu formalari ham, boshqa hamma detallari ham. Tayyor, demak shu dasturni dizayni uchun qulay. X7 ni ustunliklaridan biri, X7 ustunliklaridan biri. 3 ta ham bor, lekin C++6 da yo'q bular. Builder'da bunaqa imkoniyatlar yo'q. Shuning uchun biz ayrim holatlarda bu dasturdan ham foydalanishimizga to'g'ri kelishi kerak bo'ladi. Keyingi xususiyat, albatta endi juda ham ko'p temalar bor. Project ichida har qanaqa temalardan foydalanishlaringiz mumkin. Shu Metropolis deymiz, Silver deymiz masalan, Silver seri va mana joyga title degan narsa bor. Application title'ga masalan men tattoo deb yozib qo'ydim. Yo, bu forum 1 emas. Forum 1 formani nomi. Bu narsa, demak, o'rtoqlar, bizda applicationda nomi hisoblanyapti va bu applicationda nomi dastur ishga tushganda forum 1 licha qoladi. Dastur ishlaydi. Mabodo men masalan mana shu bosilgan paytda bitta show message bilan 23 degan sonni chiqarib qo'yib, hop, 23 ta nimaga berishimiz kerak? Son berishga haqqimiz yo'q. Sesi kichkina va show message mana 23 degan narsani o'zi va demak bu narsani yozib turib ishga tushirib ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsak mana bu ishlayapti 23 mana projektni title tatuv bo'lib chiqadi projektni nomi formalarni nomini o'zgartirish muammo emas har bitta formani o'zini albatta captionida, ya'ni bu formani tanlab turib, formani mana caption degan joyi bor. Past qismda shu captionga yozib qo'yishingiz mumkin. Yangi forma deb nima yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Ikonkalarini ham keyin sekin-sekin almashtirib, ikonma degan joyi bor edi, bilmasam. Mana ikon degan joyi bor, ikon degan joyga tushasiz, load qilasiz. Ikonka fayli bilamiz ISO formatida bo'ladi. Demak, agar sizda mavjud bo'lsa, masalan, qayerdadir bor, masalan, ikons.lp bo'lmas. Ikons ichida ikon ichida degan ikonga chiqish kerak. Protection masalan, shuni qo'yib qo'yadigan bo'lsam, dasturimda demak, bu narsa bizga asosiy mana ikonkamiz bo'lib qolaveradi. Ishga tushganda o'sha narsa bilan chiqaveradi mana dastur. Bu narsa demak dasturni tashqi interfeysi, dasturni demak tashqi ko'rinishlarida demak amalga oshiradigan ishlarimiz hisoblanib keladi. Bu ishlarni demak ko'rib, o'rganib borilsa, demak kelajakda o'sha qanaqa murakkablikdagi dasturlar vazifalarni demak bajarish jarayonlarini amalga oshirish mumkin bo'ladi. Hozir mana bitta programmada bitta forma qolib. Formani bekitsa programma bekiladi. Bir nechta bo'lsa, keyin uni boshqarib, u bu qilib nima qilib bo'ladi. Hozircha biz bitta nimada o'sha
hamma yo'q bir yilda bo'ladi. Keyin o'rtalar asosiy xatolardan, masalan, mana knopkani olib tashlash kerak deyilsa, ko'pchilik yo'q, masalan, mana kod qismiga o'tib olatdi, kodda mana kodimni o'chirib qo'yadi. Shu kodni o'chirib qo'yib, dasturni ishga tushirilsa, masalan, ishlab qolishi mumkin, lekin mana ko'pincha holatlarda mana xatolik, bu xatolikni tag mohiyatiga qaraladigan bo'lsa, siz o'chirgan paytingizda faqat mana qismdan o'chirgansiz xolosda. Bu dasturni kompilyatsiyasida bitta funksiya ishlatilishi uchun funksiya oldin e'lon qilinadi klass ichida. Shuning uchun siz masalan, kerak bo'lsa funksiyani shuni bo'sh qoldirib, bir marta F9 bosib olsangiz, o'zi bo'sh funksiyani o'zi o'chirib oladi. O'sha usul eng optimal usul hisoblanadi. Ya'ni kodni o'chirayotgan paytingizda ortiqcha o'zingizga noto'g'ri bo'lgan narsalarni o'chirib yubormang. O'chirib yubortib, shu bilan proyektni o'g'irlamaysiz ko'pincha. Chunki biz hali klasslarni ishlamiz zo'r tushunmoqchimiz qiyin. Element o'zini o'chirib yuborsak, unda bo'lishi mumkin. Masalan, hamyonni o'chirdik, unda ham albatta masalan F9 bosdik, xato, ya'ni mana funksiya qolib ketgan. Biror obyektni o'chirish uchun uni hamma obyektlarini o'chirib, tozalab, keyin o'zini o'chirib yuborish kerak. Bo'lmasa, dasturdan foydalanish holatlariga o'tayotgan paytimizda bizga albatta muammoni keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun qo'shish bilan birgalikda o'chirishga ham albatta hushyorroq bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu mana bizda komponentalarimiz joylashyapti. Bu komponentalarimizda turli xil masalalar, turli xil muammolar bo'lishi mumkin. Bu muammolarni demak biz ishlatib foydalanishimiz mumkin. Demak, bundan tashqari yana bitta narsa label komponentasi haqida ham to'xtalib o'tishimiz mumkin. Masalan, mana bu joyga men ikkita deyilimni qilyapmiz dasturda. Label 2 da masalan sonini kiriting. Bunda masalan narxini kiriting degan narsani yozdik. Button 1 ga demak bosgan paytimizda shuni deydi summasini hisoblab, endi natijani ana label ga yozib berish kerak. Label 1 ga yozib berish kerak. Ahrorjon, nima kod yozamiz? Okay ga. Birinchi o'zi okay bosilsa nima ish bajarilishi kerak? Ikkalasini bir-biriga ko'paytirib labelga tenglashtirish. Ikkalasini bir-biriga ko'paytirishimiz kerak. Birinchi integerga aylantirib Endi int bilan birga floatni ham ko'rib o'tamiz. Butun sonlar masalan kilo, 1 kilo 200 olib qolishi mumkin. Degan ma'noda float narx deymiz. Float narx str2 float edit 1 ni text float soni deymiz. Teskari qilmadimmi? Birinchi sonmidi? Birinchi son ekan. Demak bu edit 2 dan oladi. Son teng bo'ladi str2 float edit 1 text. Va bizda endi float summa degan o'zgaruvchi n ko'paytirilgan songa teng bo'ladi. Va endi natijani yozdik. Natijani endi biz agar edit 3 bo'lganda edit 3 text deb yozib ketardik. Biz endi buni label 1 bo'lsa masalan Label 1 ni demak caption xususiyatiga demak yozishimiz kerak bo'ladi. Masalan, label 1 ni captioniga yozaman. Natija teng plus float str sum degan ma'noda ma'lumot yozamiz. Qo'shuvdikda hozir tushuntirgan. Qo'shuv ikki xil qo'shuv bor. Satrga qo'shish bor, matematik qo'shish bor. Agar siz qo'shayotgan narsani ikkala tarafi ham yo'q, son, butun son yo'q, haqiqiy son bo'lsa, ularni qo'shib berib ketaveradi. Ikkalasi ham satr bo'lsa, bu satrni uzib yuborish hisoblanadi. Bizning hozirgi misolimizda aynan ataylab shu narsani yozdim. Natija degan so'zni yozadi-da, shu so'zni yoniga summani floatdan satrga aylantirib, shuni yozib beradi. Natijada ishlayotgan paytimizda o'z navbatida
Mesela sonu 1 ve 2 bölüşü mümkün. Narxı 987 bölüşü mümkün. 1 ve 2'ni virgülden verirken mi? Qiymatni demak bizga to'g'ridan to'g'ri chiqarib berishi mumkin bo'ladi. Flotda yoki dablda to'g'ri ishlatib ketilsa bo'ladi. Mana shu diliy ma'lumotlar asosida biz общий qanaqadir ma'lumotlarni ular ustida amallarni, vazifalarni bajarib ketishimiz mumkin bo'ladi. Turli xil o'sha matematik hisoblashlar, boshqa elementlar, detallar hamma-hammalarda shuni ichiga kirib ketadi. Nima savollar bor? Eskali birinchi misolda. Xo'p, o'shanda turgan umrini o'z avtomatikda bo'ladi. Yo'q, uni reverda left degan xususiyati bor-da. Left degan xususiyati chap tarafdan qancha turibdi, o'shini bildiradi. Chap tarafdan qancha bo'ladi? Chap tarafdan o'zi 0 bo'lsa, chapga o'pishgan bo'ladi. O'zi masalan, men mana labelda olib turib, bunday metga qo'ydim, ha? O'zi bunday tushsangiz, labelda leftda 440 bo'lib chiqadi. O'zgartirsam bu o'zgaraveradi leftda. Mana hozir mana shu chap tomonda turibdi-ku. Kizeli. O'shini left deb mana shunga teng yozib ketyapti. O'shini mana hint deb yozib ketsa, o'zidan beradi. Olaveradi. Hintini olsa, hintini. Boshqa nima xususiyat bo'lsa, o'sha hamma narsasini olib ishlatishi mumkin. Hech qanaqa nima bermaydi. Ishlatish mumkin bo'ladi. Qanaqadir savollar bor umuman. Shu komponentalar, ularni joylash, dasturlarni saqlash va bo'yicha. Dizaynni boshqacha o'zgartirish bir narsa qilmoqchi bo'lsangiz, unga o'zingiz chizib, uni image degan komponentlar bilan yoki speed button shunga o'xshagan narsalar bor, ularga rasm yuklab tursa bo'ladi. O'shani keyin yuklab olmasa chiroyli bo'lib qoladi. Lekin ko'pchilikda o'sha programmadan foydalanadigan odamga o'sha standart narsa ko'proq yoqadi. Chunki hatto standart narsada haligi ranglar bir-biriga mutanosibligi, masalan, orqa oq bo'lsa tekstlar qorada yoki ochiqroq bo'lsa to'qroqda qilib yaxshi chiqqanligi uchun ko'proq ishlatib o'zini standartda ham yaxshi holatda ishlayveradi. Ularni keyin yana dizaynlarni o'zgartirib foydalanib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Shu oddiy komponentlar tashlanadi, shu komponentlar ustida shu buyruqlar, u buyruqlar ustida keyin amallarga qarab turib ishni vazifani demak bajarishimiz mumkin. Endi editdan foydalanayotgan paytda yana bitta eng asosiy xususiyat mana bu editda change degan xususiyat bor. Editni change degan xususiyati bu juda ham muhim bo'lgan xususiyat. Masalan, men buttonni olib tashlayapman. Bu kodni olyapman. Buttonni umuman olib tashlayapman. Narxga endi mana shu kodni joylashtirib qo'yiladigan bo'lsa, endi jitti nozikligi bor bu nimani xususiyatda xato berib qolish ehtimollari, boshqa ehtimolliklar hisobga olinadi, lekin imkoniyat nuqtai nazaridan masalan 22 yozsiz bilan yozayotgan paytingiz ishlayveradi. Ya'ni bu amal protsess, endi chataq tarafi masalan bunaqangi holatlarda xato ham berib qoladi. Bo'sh bo'lib qolsa, qiymatlar xato berib qolish ehtimoli bor. O'shunga buni oldindan tashlab o'tkazsa, shunday qiladi. Keyin vaqtida o'sha tashlab. Masalan, sonni yozsa, yozgan paytimizda momentalni ishlayveradi.
hali konverterlarda, boshqa narsalarda. Lekin bitta narsaki, masalan, mana bu narsa 0, 2 yozsam xato berib qoladi. Buni hisobga olish kerak. Unga endi keyin ko'ramiz. Shartlar berib qolib, bo'sh bo'lsa, bo'sh bo'lib qoldi, buni to'ldiring deganligi dasturda interfeyslarini kiritadigan bo'lsak, o'sha hozir knopkalar ham ochishadi odamlar. Shuni qissa sirasi chiqish kerak, iloji bo'lsa o'ylayotgan narsasini programmist qilib berish kerak. O'shunda sizning dasturingizni ehtiyoji, demak, talab yuqoriroq bo'ladi. Knopkani ham iloji bo'lsa yo'q qilib, masalan, hozir saytlarga kirsak, saytda poyst degan knopka yo'q bo'lib ketgan. Hamma tushunadi, to'g yozib enter deb bossa topadi. O'sha knopkani bosgan ham o'zi erinib qolganda odamlar. Yozganda ro'yxatdan chiqadi. Yozganda o'zi chiqib ishlash kerak bo'ladi. O'sha narsaning hisobiga, demak, editni change xususiyati e'tibor beramiz. Bu mana shunga matn kiritilayotgan paytda kod ishlaydi. Hushyor bo'lish kerak. Masalan, men editni change'ga show message yozib qo'ysam, har yozayotganimda u tekstim menga chiqib ezvoradi. Surilgan. Shunga o'xshagan narsalar, shunga o'xshagan holatlarni ko'rib, foydalanib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Endi editda ham mana click, double clicklar turibdi. Ularga keyin to'xtaymiz. Buttonda bor masalan bu narsa. Buttonda oddiy masalan click bor, i double click bor. Double click buttonda bo'lmasa. Boshqa elementlarda bo'ladi. Double click ikki marta bosing, chunki button bir marta bosilganda o'zi aktivga o'tib ketib qoladi, shu nuqtai nazardan foydalanish mumkin bo'ladi. Va eng asosiy narsa, menda masalan ikkita button turibdi. Button 1, button 2 turibdi. Mana uni olib tashlay. Demak, button 1 qilinganda summani bunday chiqarib bersin. Button 2 tanlanganda summani, deylik masalan, 10% skitka bilan chiqarib bersin. 0.9 ga ko'paytirib bersangiz, skitka chiqaraveradimi? Yerda tanlash nuqtasi taniladi. Yo'q, kodda nuqtani taniladi. Kiritayotganda yerga taniladi. Masalan, 20 kilo 400 so'mdan button 1 ni tanlasam 8000, buni tanlasam 7200. Ana endi 20 kilo 400 bilan enterni bossam ishlab ketish kerak, lekin ishlamayapti. Bu narsa o'rtoqlar, bizda yaratilayotgan dasturimizda mana har bitta buttonda default degan xususiyati bor. Properties bo'limida shuni mana default degan xususiyat bor. Qaysi birini defaultini, masalan, button 2 ni defaultini true qilib qo'yibman. O'zgarishga e'tibor beringlar. Nima o'zgarishga erishyapmiz? Button 1 da defaultini true qilib qo'yganligimiz hisobiga biz nima dasturdan foydalanayotgan paytimizda mana bu joyga masalan 20400 yozib enter deb bossak, o'sha button 2 ezilganda qabul bo'ladi. Aktiv bo'lib qoladi. Buni bosish kerak bo'lsa, menga o'tib bosaveramiz. Lekin pavmalchangi bu ikkinchi knopka asosiy knopka bo'lib qoladi. Masalan, OK atmaya tursa, enterni bossa OK ketaveradi. O'shuncha uni qilish uchun o'sha OK ga default qilib qo'yish kerak. Hozir demak, ikkita ayatma yaratadigan bo'lsa, ikkalasi ham shuna xususiyatga ulanmaydi. Faqat bittasi. Bitta formani bitta knopka default bo'laradi xolos. Qolganini default bo'la olmaydi. Bo'lmasa u enter bossa control ishlamay qolishi mumkin bo'ladi. Shu taraflarga ham e'tibor qaratib qo'yishimiz kerak. Ya'ni knopkalarni bosilganda, ishlatilganda foydalanish bo'yicha. Va yana bitta narsa, dasturda dizaynida e'tibor beringlar. Nechki, masalan, men sonni yozdim, tabni bosayapman, menga o'tyapti. Tabni bossam, button 1, button 2 ga o'tyapti. Endi yana bitta shu dasturga masalan o'zgartirish kiritadigan bo'lsak, nechki edit 3 ni tashlab qo'yadigan bo'lsak, ya'ni tab bilan o'tayotgan payti dasturda elementlarni joylashish o'rniga qarab turib amalga oshiriladi. Masalan, men uni bosdim. Bossam edit 3 ga emas, button ga o'tib ketyapti. Chunki button bulardan oldin bu formada nima yaratilganligi hisobiga. Ana shu joyga e'tibor qaratish kerak. Uni masalan, qo'lda to'g'rilagandan ko'ra, balki tabni bosganda ketma-ket o'tishini hisobi bilan yaratsalaring,
nimalar xususiyatlar. Ana shunda ancha dasturda ham foydalanishda ham osonroq holatda bo'lishi, ishlashi mumkin bo'ladi. Yoki mana tab orderdan keyin uni to'g'rilab chiqish kerak, ha? Bunday qo'ysak, tab order degan joyga tushib meni qilib qo'ysa, endi mana bu to'rtta keladi. Birinchi sonlarga o'tadi, keyin vaqtingizga o'tadi. Qatta birinchi, qaysi biri keyingi degan xususiyatlarni, parametrlarni, ularni hammasini meni o'zining ichiga oladi. C++ buildup degan dasturiy ta'minot. Xo'p, asosiy shu ma'lumotlar, shular asosida ishlab, ular bo'yicha demak, dasturlarni tuzishga kirishishimiz kerak bo'ladi. Topshiriqlar nima? Birinchi, xonani eni, bo'yi, balandligini kiritsa, hajmini hisoblaydigan dastur qilasizlar. Talabani tug'ilgan yili, viloyati, shahri kiritsa, ma'lumotlarni aks ettirish. Qanday? Yozadi, yilini, oyini, balonchini bitta o'kaydi bossa, siz balonchi pistonchi, mo'yili tug'ilgansiz, bilan-bilan qilib, hamma yozgan gapini bitta gap qilib chiqarib berish kerak, bitta labelga. To'rtinchisi, uchinchisi, to'rtta sonni o'rta arifmetikini hisoblash. Uchta sonni qo'shib, ayirib, ko'paytirib bo'lish dasturi. Uchta son turadi, to'rtta knopka turadi, tagida natija turadi. Uchiga son yozib, plusni bossam qo'shsin, minus bossam ayirsin va hokazo. Va uchta qarshilikni parallel ulaganda ularni umumiy qarshiliklarini aniqlovchi dastur. Har bir kelishda yozamizda parallel degan knopkani bitta bossak, ya'ni formula bo'yicha nimaydi formula? 1 taqsim r teng 1 taqsim r 1 plus va hokazo. Ketma-ket endi oddiyda, ketma-ket uchta sonni qo'shish bilan bir qil. Shuning uchun faqat parallel yapmiz hozir. 1 taqsimlar. Ya'ni, 1 taqsimlar bilan yozib qo'yasizlar, lekin umum nahajga keltirib formula qilib yozsangiz mumkin bo'ladi. Har bittasini alohida papkada, alohida dastur qilib dasturda interfeyslarni chiroyli holatga keltirib, ishga tushirganimizda bunday bossa ishlab, yaxshi holatda masalan, 3ta edit prosta tursa, nimaligini yozib qo'yinglarda. Birinchi edit tepasiga xonaning balandligi, ikkinchisiga xonaning eni, bo'yi degan ma'lumotlar bilan to'ldirib qo'ysalar, ana shunda dasturimiz to'g'ri bo'ladi. O'zi bugungi vaqtlarni o'rnatishga ketadi agar ekspertni o'rnataman desalaring. O'rnatib, keyin bu dasturlarni qurib, dars jarayonlari va qator takrorlab ishlashimiz kerak.